Assalomu alaykum, opa ukalar. Chimkentga keldi, bitta akani uylariga. Otlik ishqiboz ekanlar, mana rasmlarni yoryaptilar, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ot o'zini yo'liga, man kaptarga nima deysizlar? Man ham ishqiboz bo'ldim, man ham kaptarxonamga mana shunga o'xshagan bitta rasm qo'yib qo'yish niyatim bor, lekin mana yorib, lekin mana bu inni qaranglar, Novot qopqonash удар lari bor. Ketdimi? Mana saroyi gap bo'lishi mumkin emas, lekin mana haqiqiy o'zbek zotli. Mana shu ishloq inga, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ani to'la Alyans Arena bo'lib yotibdi, aka. Вообще, ani katta поля lar bor-ku, ani Humo Arena emas, Alyans Arena. Gap bo'lishi mumkin emas. Inni qarang. Вообще katta ekan lekin. Ani saroyga gap bo'lishi mumkin emas. Mana rosta gazim sariq ekan, mana Novot qopqon jonivor. Bu ani выставка da ushlaganimda mana shu chempion bo'lgan paypoqlar katta edi. Mana shuni bir выставка da ushlagan edim qo'lim bilan, mana shu kaptarni. Hammani anqaytirib qo'ygan edi. Ha, Turkistonda выставка bo'lgan edi-yu. Mana ichkariga ham bitta kiraylik. Mansur, nima deyapti bular? Ha? Tashqarida Novotni Saidikrom. bolalari shu yerda Azam o'ynaydi, aka, biz qo'y yig'ishtiramiz, u kaptarga o'tamiz. Kaptar yaxshi. Lekin вообще gap bo'lishi mumkin emas kaptarlar. Shuni qizi. Chempion bo'lganni qizi. Mashina aytyapti, zo'r chiqibdi. Paypoqlarni lekin o'stirsa bor, yurolmasa ham kerak. Mansur, Bitta go'yo qo'limga ushlab aka mana shuni. Yo'q-da. 12 ming qilishibdi aka. 12 12 ming. 12 mingga Sotilgan, sotilgan, sotilib bo'lgan. Bitta размер ini qarang mana buni aka. Hali yosh narsa. 6 oylik deyaptilar. Yirikligini. Yo'q, modaga bu yeri. Moda jonivor. Mana buni ko'ringlar. Чубатый ni o'zi ham стойка ni qarang. Yo'qda, aka. Lekin inga gap bo'lishi mumkin emas. Inni qaranglar kattaligini. Manga kimga yoqadi?